Marketing nima haqiqatan? Marketingni hozirga kelib 2000 ga yaqin ta'rifi bor. Men sizga eng qisqa, eng tushunarli va sodda qilib aytilgan variantini aytmoqchiman. Marketing nima? Marketing bu mijozlarni, yangi mijozlarni, sizni tanimaydigan mijozlarni jalb qilish uchun nima iki qilasiz? Mijozlaringizni bor bo'lgan mijozlaringizni ushlab qolish uchun nima iki qilasiz? Va shunday qilib sizdan ketib qolgan mijozlaringizni qaytarib olish uchun nima iki qilasiz? Mana shu marketing. Demak, yangi mijozlar oqimini tashkil qilish, bor bo'lgan mijozlarni ushlab qolish, ketib qolgan mijozlarni qaytarib olish uchun nima iki qilasiz? Mana shu marketing. Bozorni o'rganasizmi bu uchun? Raqobatchilarni o'rganib chiqasizmi? Bu uchun narxlaringizni o'zgartirasizmi? Bu uchun mahsulotingizni klientingizning ehtiyojiga qarab o'zgartirasizmi? Joyingizni tanlaysizmi? Reklamalar qilasizmi? Hammasi bu marketing. Marketingning vazifasi hammasi qarasangiz sotuvga olib keladi. Mijozni jalb qilyapsiz. Nima uchun kerak mijoz? Sotib olish uchun kerak, ya'ni sotuv uchun kerak. Sotishimiz uchun bizga mijozni jalb qilishimiz kerak. Mijozni ushlab qolish nima uchun kerak? Takroriy sotuvlarni sotishimiz uchun, takroriy mijozga sotishimiz uchun kerak. Ketib qolgan mijozni qaytarib olish nima uchun kerak? Chunki biz klientni bilamizki, ketib qolsa bizga qanchalik zarar keltiradi. Biz salgina keyinroq prezentatsiyamizda har bitta klientni qiymatini o'lchab chiqamiz. Vobshe klient bizga qanchalik turadi? Mana shu narsalarni qilmaganimizni evaziga ayrim kompaniyalarni agar analiz qilsak, mijozlarni jalb qilish tizimi shakllanmagan. Nima degani shakllanmagan? Faqat tanish bilish klientlar bilan ishlaydi, bulma degani. Eshmajonga mebel qilib bergan, Eshmajon ukasiga tavsiya qilgan. Toshmajonga kuxuni mebel qilgan, u o'rtog'iga tavsiya qilgan, shunaqa faqat tavsiya orqali keladi. Tanimaydigan odam kelmaydi. Kimda shunaqa 90-95% klientlar shunaqa keladi, bitta qo'l ko'taringlar. Ya'ni tanish bilish orqali keladi. Bu ikkita narsani bildiradi. Birinchidan sifatingiz yaxshiligini bildiradi. Molodetsiz bu tarafdan. Ikkinchidan sizda marketing tizimi yaxshi ishlamasligini bildiradi. Men kompaniyada ishlagan paytimda bir kompaniyada biz mana qilardik. O'tirardik. Klient qachon kelsa keladi. Demak, kelmasa, demak kelmaydi. Ya'ni klientni kelishiga biz hech qanday ta'sir o'tkaza olmasdik. Biz klientni kutardik. Kutishdan iborat edi bizning ishimiz. Hozir shunday davrki taklif juda ko'p talabga nisbatan. Men shunday kompaniyalarni taniyman. Vaqtida klientlar ochiritda turgan. Klientni o'zi tanlab, o'zi nima desam klient rozi bo'lgan. Hozir bunaqa davr emas. Hozir taklifni ko'pligini evaziga sizni bozoringizni, sizni raqobatchilaringiz tortib olyapti. Bu nima degani? Mana sxemaga qarang. Avvallari faqat siz bor edingiz, sizga o'xshagan bitta ikkita odam bor edi. Va sizni bitta o'zingizga mana bu klientlar to'g'ri kelardi. Siz ulgurmasdingiz. Shunda siz shularning ichidan xohlaganini tanlab, xohlaganini keyinga qoldirib olardingiz. Endi tasavvur qiling, sizga o'xshaganlar juda ko'p. Shuning evaziga sizni mijozlaringizni tortib olish ehtimoli bor. Shuning evaziga sizda klientlar oqimi kamayadi. Ya'ni klientlaringiz boshqa konkurentlaringizga o'tib ketadi. Kim shuni hozir sezyapti o'zida? Klientlar haqiqatan ham kamayapti. Avvalgidek ko'p emas. Kim shuni sezyapti o'zida? Ya'ni kim sezyapti raqobatni kuchi uchun paydo bo'lyapti? Agar hozir siz 1-2-3 qadam oldinda bo'lmasangiz, sizning klientlaringiz chota ketish ehtimoli bor. Kimda shunaqa holat bo'lyapti? Klientlaringiz bor edi, nimagadir sizdan uchun olmayapti. Kim shunaqa bo'lsa? Analiz qilib chiqsangiz, boshqa joydan olyapti. Kim? Tushunarli. Birinchidan sizda mana bu sistema doimiy tarzda ishlash kerak. Yangi mijozlarni jalb qiladigan sistemangiz bo'lishi kerak. Bu xuddi pulisozga o'xshaydi. To'xtamasdan pulisoz qilish kerak klientlar oqimini. Va shu bilan birgalikda sizda bo'lishi kerak bor bo'lgan mijozlarni ushlab qolish sistemasi bo'lishi kerak. Sababi yangi mijozga bir marta sotgandan ko'ra ushlab qolgan mijozga bir necha marta sotishingiz mumkin. Yangi mijozga siz 7 baravar ko'proq kuch, pul, imkoniyat, vaqt ishontirishga harakatlaringizni sarflaysiz. Bunga esa 7 baravar ekonom qilasiz. O'sha uchun eski mijoz yangi mijozdan ko'ra vigidni bo'ladi. Agar siz to'g'ri u bilan ishlasangiz.
Va shu bilan birgalikda biz harakat qilishimiz kerak, bizdan ketib qolgan mijozlarni qaytarib olishga. Bugun mashqlar bo'ladi. Siz ketib qolgan mijozlaringizni qaytarib olasiz. Kim xohlaydi ketib qolgan mijozlarni qaytarib olishni? Bugun kakras qaytarib olishingizga imkoniyat bo'ladi. Demak, marketing nima deganda yangi mijozlarni jalb qilish, bor bo'lgan mijozlarni ushlab qolish, ketib qolmaslik uchun, mabodo ketib qolsa ularni qaytarib olish, mana shu marketing. Bu uchun nima kerak qilasiz, mana shu marketing. Kim tushundi ideyani? Ideyani kim tushundi?